Assalomu alaykum hurmatli fermer, dehqon va chorva fermerlari. Bugungi obzorimizda John Deere texnikalarining narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Marhamat, men bilan oxirigacha qoling. Biz sizlarga o'zimizni skladimizda bor texnikalarning hammasini narxini va lizing olish shart-sharoitlari bilan tanishtirib o'taman. Marhamat. Men bilan qolgan uchun sizga kattakon rahmat. Marhamat, ofislarimizga tashrif buyuring va o'z traktoringizni olib keting. Bizning manzillarimiz Toshkent shahri, Yashnobod tumani, Temirchi 2-uy va Qashqadaryodagi ofisimiz Qarshi shahar, Beshken yo'lining 3-kilometri. Orientir Skazka gостиницасы. Ha, aytgancha, podpisatsiya tugmasini bosib, like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Biz sizni o'z ofisimizda kutamiz. Sog' bo'ling.